Avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash, xavfsiz harakatni tashkil etishda faqatgina yo'l patrul xizmati xodimlari emas, balki barcha harakat ishtirokchilari mas'ul. Harakat ishtirokchilari tomonidan qoidalarga amal qilmaslik yo'l transport hodisalarining kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Demak, biz bugun qoidalarni buzilishini oldini olishimiz kerak. Buni esa oiladan, mahalla va jamoat birlashmalaridan boshlash o'z samarasini beradi. Termiz shahridagi O'zbekiston mahallasi aholisi sonining ko'pligi, shahar markazida joylashgani va ushbu hududda korxona, tashkilot, transport vositalari harakatining jadalligi bilan boshqa mahallalardan ajralib turadi. Shu sababli yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan qizil toifadagi hudud etib belgilangan. Respublika Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi xizmati ishchi guruhining Surxondaryo viloyatiga tashrifi jarayonida hududlarda yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida belgilab bergan vazifalari asosida ushbu mahallada ham bir qancha chora-tadbirlar olib borilmoqda. Bundan bir oy muqaddam Respublika ishchi guruhining tashrifi va o'sha muayyan tashkilotlar bilan uchrashuv doirasida birinchi navbatda Surxondaryo viloyatida qolaversin, Termiz shahrida qoidabuzarliklar, yo'l transport voqea hodisalari bo'yicha juda katta bir yig'ilish bo'lib o'tdi. Har bir tashkilot, ayniqsa bu borada o'sha mahalla tizimida amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlar bo'yicha bir qancha yo'l xaritasi hamda chora-tadbirlar belgilab olindi. Ishchi guruh tarafidan imzolangan memorandum asosida bizning Milliy tiklanish partiyasi ham, qolaversa Termiz shahar kengashi deputatlari ham bu borada o'zining faolliklarini, taklif mulohazalarini bildirishdi va ko'rib turganingizdek, mana shu bir oy davomida amalga oshirilgan ishlarning samarasini bugun biz Termiz shahridagi O'zbekiston mahallasida ko'zdan kechirib, tahlil va tanqidiy tarzda muhokama qilib turibmiz. Har bir qoida buzar, albatta bu fuqaro. Fuqaro qachon qoida buzadi? Albatta bu yerda qonunni bilmasa yoki qonunga, qoidaga rioya qilmasa. Uyidan chiqqan kishi albatta birinchi o'sha mahalladan chiqadi. So'ngra u mahallaning yo'lagidan chiqib, katta yo'lga, magistral yo'lga chiqishi mumkin. Buni kim ko'radi? Albatta mahalla xodimi, shu yerdagi otaxon, o'sha ko'cha boshi yoki mahallaning kayvonisi. Ana ularning mahalla raisiga yoki profilaktika inspektoriga, xotin-qizlarga, yoshlariga murojaati bo'yicha bugun qanchalik qoida buzarliklarning oldini olish biz mana shu mahalladan boshladik. Va bu mana shunday kuzatuv va ishlarning qay tarzda amalga oshirilishi bosqichma-bosqich har bir mahallalarda o'rganiladi, nazoratga olinadi va deputatlarning ham bizning Milliy tiklanish partiyamizning ham eng ustuvor vazifalaridan biri deb bilamiz. Termiz shahar O'zbekiston mahallamizda 5024 nafar aholini tashkil etadi. Aholimizning haydovchilar soni mana shu mahallada yashovchi 548 nafarni tashkil qiladi. Buning ichida ayol haydovchilarimiz mahallada 6 nafarni tashkil etadi. 30 yoshgacha bo'lgan haydovchilarimiz 46 nafarni tashkil etadi. Bir yil davomida 5000dan ortiq qoidabuzarlik sodir etgan fuqarolar bilan mahalla hududiga profilaktika inspektori bilan hamkorlikda o'sha fuqaroni chaqirib, unga tushuntirish ishlarini olib boryapmiz. Ichib yoki boshqa masalan yo'l harakati qoidalarini buzmaslik uchun targ'ibot olib boryapmiz. Respublika ishchi guruhini mana shu yig'ilishidan keyin biz mana shu mahallada yo'l harakati xodimlari bilan hamkorlikda yo'lga qo'ydik. 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz bilan mahalla yoshlar yetakchimiz, mahalladagi mana shu faoliyat yuritadigan ko'cha boshlar bor, uy sayrolari bor. O'shalar masalan yo'l qo'yayotgan kamchiliklar, tezlikni oshirish, boshqa masalan maqsadda hujjatsiz rulda o'tirishlar bo'ladi. Tushuntirish olib borib, ular bilan ota-onasini chaqirib, birgalikda hamkorlikda ishlarni yo'lga qo'yganmiz. Bundan tashqari 3 va undan ortiq huquqbuzarlik mana shu yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun ro'yxatlar shakllantirilgan. Fuqarolar bilan olib borilayotgan tashviqot, mana shu tushuntirish ishlari mana shu yig'ma jildlarda tikilib, shakllantirib borilyapti. Mahallada deyarli har kuni profilaktik ishlar amalga oshiriladi. Muntazam qoidabuzar haydovchilarning yashash xonadoniga borib, tushuntirish ishlari olib borilib, ota-onalari yaqin qarindoshlari bilan birgalikda muhokama qilinadi.
tilxatlar olinadi. Velosiped va mototransport vositalari mavjud fuqarolar bilan ham yo'llarda harakatlanish talablari xususida tushunchalar berilib, ayrimlariga yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan chora ko'riladi. Muqaddam sodir etgan huquq buzarligi uchun sud tomonidan haydovchilik huquqidan mahrum etilganlar nazoratga olinib, transport vositasi boshqarishini oldini olishga qaratilgan ogohlantirish ishlari olib boriladi. Men mahallavoy kvadrat ishlash tizimi bo'yicha ushbu Termizshahar O'zbekiston mahallasiga birliktagi mas'ul yo'l patrul xizmati inspektoriman. Mahalla yettilik bilan birgalikda hamkorlikda xizmat faoliyatimiz olib boramiz. 3 va undan ortiq qoidabuzar haydovchilar, mast holatda transport vositasi boshqargan haydovchilar yoki hali haydovchilik guvohnomasini olmasdan turib transport vositasi boshqargan haydovchilarda viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasidan ma'lumot almashtiriladi, ya'ni mahallaga olib kelib topshiriladi. Qoidabuzar haydovchilarga muhokama qilinadi, ya'ni maqsad ushbu qoidabuzarliklarni oldini olish. Qoidabuzarlik ortidan yo'l transport hodisalari ortib ketishi hamda jinoyatlar sodir bo'lishini oldini olish va fuqarolarga tushuntirish haydovchilarga. Voyaga yetmaganlik lar bo'yicha maktablarda borib, hali haydovchilik guvohnomasini olmasdan turib transport vositasini boshqarmasdan velosiped, skuter haydovchilarini maxsus jiletlar bilan harakatlanish yoki yo'lning belgilangan joylaridan harakatlanish haqida targ'ibot tashkilot ishlari olib borilyapti mahalla kesimida. Bundan tashqari, velosiped, skuter haydovchilari yo'l harakat qoidasiga rioya qilgan holatda belgilangan joylardan harakatlanish haqida mahalla kesimida uyma-uy yurib, xonadon-xonadon profilaktik inspektorlari mahalla fuqaro yig'ini yettiliklari bilan birgalikda mahallada tushuntirish ishlari olib borilyapti. Avtomobil yo'llarida ko'ngilsiz hodisalar sodir etilishining oldini olish, jamiyatda qonun qoidalarga itoatkor, yuksak madaniyatli harakat ishtirokchilarini tarbiyalash uchun yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlariga deputatlar mahalla oqsoqollari yaqindan ko'makchi bo'lib kelishmoqda. Bu kabi chora-tadbirlar viloyatning barcha shahar tumanlarida olib borilmoqda.